Şanlı tariximizdan ma'lum ki, O'rta Osiyolik faqihlarning har biri o'z ilmiy uslubi va yashagan davra sharoitiga qarab islom huquqi, ayniqsa Hanafiy mazhabi rivoji yo'lida unutilmas xizmatlar qilib, avlodlarga barhayot asarlar yozib qoldirganlar. Ular orasida buyuk faqih Imom Burxoniddin Abul Hasan, Ali ibn Abu Bakr ibn Abul Jalil al-Farg'oniy al-Marg'iloniyning o'rni beqiyosdir. 9-12 asırlar İslam tarixida ilim fan, madaniyat, ma'rifat rivojlangan bir asırlar bo'ldi. Bu davrda İslam ilim fanlarining tafsir, hadis, aqoid, fiqh kabi sohalarida juda ko'plab olimlar yetishib chiqdi. Ana shunday olimlarning aksari bizning yurtimizdan, ya'ni Movarounnahr o'lkasidan yetishib chiqdi, xususan hadis ilmida İmam Buxoriy, İmam Termiziy kabi olimlar, aqida ilmida İmam Maturidiy kabi olimlar. Shu bilan birga fiqhda Abu Lays Samarqandiy, Burxoniddin Marg'inoniy kabi yuksak bir ilim darg'alari bizning Movarounnahr o'lkalaridan yetishib chiqdilar. Xususan fiqh ilmida qariyb 9 asrga yaqin davr mobaynida asarlari o'rganilib kelinayotgan Burxoniddin Marg'inoniy hazratlari ham aynan bizning Movarounnahr davridan yashab ijod qilganlar. U kishining tug'ilishlari sanasi haqida tarixiy manbalarda turli sanalar ko'rsatilgan bo'lsa-da, aksar olimlar 1117 yilni, ba'zi olimlar 1123 yilni u kishining tavallud sanalari sifatida belgilaganlar. U kishi Farg'ona, hozirgi Farg'ona vodiysida Rishton qishlog'ida tavallud topganlar. U kishining to'liq nisba, to'liq ismlari Burxoniddin Abul Hasan Ali ibn Abu Bakr Farg'oniy Rishtoniy Marg'inoniy bo'ladilar. Rishtoniy nisbasi Marg'inoniy nisbasidan oldin kelishi esa u kishining tug'ilgan yerlariga nisbatan, o'sha Marg'inoniy nisbatidan Rishtoniy nisbati oldin qo'llangan. Sababi o'sha olim yashagan davrda Rishton o'sha hududi Marg'inon hududiga nisbatan o'sha ko'proq tanilgan, mashhur hudud hisoblanardi. Biz shu olimni tanigan nisba, ya'ni Burxoniddin nisbasi bu dinning hujjati, dinning dalili, dinning isboti degan ma'nolarni anglatadi. Burxoniddin val milla, ya'ni din va millat, islom millatining hujjati sifatida, demak, asarlarda olimga demak yuksak nisbat berilganini ko'rishimiz mumkin. Olimning asl ismi esa manbalarda Ali deb keladi. Nima uchun Marg'iloniy nisbasi bilan ataladi? Asli Rishtonda tug'ilgan bo'lsalar desa, bu kishining ota tarafdan nasablari payg'ambarimizni eng yaqin do'stlari va u kishidan keyin birinchi xulofoi roshidinlarni birinchisi sanalmish Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga ota tarafdan nasablari ulanib borar ekan. Abu Bakrga abira bo'lmiş, ya'ni 4-chi abror bo'lmiş o'sha Marg'ilondagi Kaptarli mozorda dafn qilingan chor mozor deb aytib qo'yishar ekan marg'ilonliklar. Biz borib shaxsan ziyorat qildik u yerni. Chor Bakr degan ziyoratgoh. Ana shu Chor Bakrni shu Abu Bakrni nabira avira avlodlari shu o'sha davrda shu yerlarga kelib qolishgan ekan va shu yerda dafn qilingan ekan Marg'ilonda. Bu kishi o'sha nasablari Siddiqiylar deb aytiladi. To'liq nasablari Abul Hasan Ali ibn Abdul Jalil, Abdul Jalil ibn Abdul Halil ibn Abu Bakr Siddiqi deyiladi. Aynan Siddiqi deyilishiga sabab ana shu nisbalari nasab jihatidan Abu Bakrga borib taqilganligi uchun ham Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu buyuk sahobaniga nisbatan Siddiq nisbasi berilgan. Burxoniddin Marg'inoniy dastlabki ta'limni Marg'ilonda olib, keyinchalik Movarounnahrning o'sha davrga diniy va ma'rifiy markazi bo'lgan Samarqandga ko'chib borgan va umrining oxirigacha o'sha yerda yashagan. Mavlono yoshlik chog'laridanoq Qur'oni Karimni yod olib, hadislarni chuqur o'rganish bilan bir qatorda islom qonunshunosligi bilan ham shug'ullangan.
Burhoniddin Marg'inoniy yoshligidan ziyoli oilada o'sib voyaga yetdi. Burhoniddin Marg'inoniy yoshligidan o'sha barcha olimlarga xos bo'lgan Qur'oni Karimni to'liq yodlab, hadislarni o'rganishga kirishdilar. U kishining otalari Burhoniddin Marg'inoniyning ilk ustozlari hisoblanadi. Umuman olganda shu Marg'inoniylar oilasi Burhoniddin Marg'inoniyning oilasi o'sha ziyoli oila bo'lib, u kishining ajdodlari ham, avlodlari ham shu ilm fan yo'lidan ketganlar. O'nlab ustozlardan ta'lim olganlar. Dastlab ilmni shu otalari Abu Bakr ibn Abdul Jalil Marg'inoniydan olganlar. Otalari u kishiga o'sha Burhoniddin Marg'inoniy otalaridan ta'limni chorshanba kunida boshlaganlarini naql qiladilar. Ya'ni otalarini odatlari chorshanba kuni ilm birorta bir kitobni boshlamoqchi bo'lsa, uni chorshanba kunida boshlagan ekanlar. Burhoniddin Marg'inoniy ham xuddi shu ananaga amal qilgan holda o'z shogirdlariga biror bir yangi kitobdan dars bermoqchi bo'lsalar, bu ishni chorshanba kuni boshlagan ekanlar. U kishining ona tarafdan bobolari Abu Hafs Umar Zandromushiydan ham ta'lim olganlar. Bu kishini otalari ham ona tarafdan, demak, bobolari ham shu ilm fan sohasida faoliyat olib boruvchi olimlar bo'lganlar. Marg'inoniyning fiqh ilmida bunday yuksak darajaga yetishiga yana bir sabab u yashagan davr Sharq uyg'onish davrining birinchi bosqichi bo'lmoq 9-12 asrlarga, ya'ni O'rta Osiyodagi jamiyat taraqqiyoti uchun huquqshunoslik ilmiga katta zarurat tug'ilgan bir davrga to'g'ri keldi. Burhoniddin Marg'iloniyni bunchalik o'zining davrida juda katta bir ta'sirga ega bo'lishi, u yozgan Al-Hidoya asari o'sha vaqtida juda ham tez shuhrat topishiga o'z-o'zidan tabiiyki siyosiy va ijtimoiy ta'sirlar ham bo'lgan. U kishi yashagan davr juda ham o'ziga xos shu narsani talab qilgan. Shulardan bittasi Burhoniddin Marg'iloniygacha bo'lgan islom huquqiga oid asarlarni kuzatilsa, ular asosan mahalliy bo'lmagan ulamolar. Burhoniddin Marg'iloniy men o'zimga maqsad qildim Muhammad Shoiboniyni zohiriy rivoya asaridan ko'ra ixchamroq, muxtasarroq, o'qishga qulayroq va mazmun jihatidan bunga kam bo'lmagan bir asar yaratish meni bir maqsadni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim degan. Lekin shuki ana shu davrdagi jamiyatdagi muntazam ham ijtimoiy ham jamiyatdagi yuzaga kelayotgan yangi muammolarni tartibga solish, qolaversam o'sha davrdagi Buxorodagi ilm dargohlarida aynan mahalliy ulamolar emas, balki o'sha Muhammad Shayboniy tomonidan yozilgan. Bular ma'lumki, bular Bag'dodda ijod qilgan, Bag'dodda yashab o'tgan, arab millatiga mansub bo'lgan olimlarning kitobini o'qirdilar va yodlardilar dedi. Shuning uchun ham o'sha Al-Hidoya asarini kuzatsangiz, o'qib nimalarda bizni diyorlarimizda odat mana bundoq edi, bizda mana bundoq edi deb turib, mana shu mahalliy xalqning urf odatlarini ham o'sha vaqtida ustuvor qonunlar ko'proq o'sha shariat normalari, qonunlari bo'lgan. O'z-o'zidan Marg'iloniy ham o'sha davrning farzandi bo'lgani uchun jamiyatdagi turli xil muomalatlarni, urf odatlarni hammasini o'z-o'zidan o'sha shariat normalari bo'yicha muayyan bir me'yorga solib chiqish ehtiyoji o'z-o'zidan paydo bo'lgan. Eng buni ko'proq va Burhoniddin Marg'iloniy mana shu ishlarni birinchilardan bo'lib Markaziy Osiyoda amalga oshirgan shaxs bo'ladi. Mana shu nuqtai nazardan ham buning bu kishini yozgan asari tezda shuhrat topdi. Abdulla Halaklamining bir ajoyib gaplari bor. Burhoniddin Marg'iloniyni o'zi tabiatlarida shunaqa fiqhga alohida bir qobiliyatlar bor. Tafaqquh deydi buni. Ya'ni fiqhni bilish, anglash bir Alloh taolo tomonidan berilgan alohida bir ne'mat bo'lar ekan. Manbalarda keltirilishicha Burhoniddin Marg'inoniy o'sha davrda urf bo'lganidek o'qiganlarini daftarlardan qayd etib borgan. Ammo u daftarlar bizgacha yetib kelmagan.
fikhi ilmining ahamiyatini chuqur tushungan alloma shogirdlari bilan birga o'z farzandlarini ham ushbu sohada tarbiyalab voyaga yetkazgan. Burxoniddin Marg'inoniyning shogirdlari ichida Imom Zarnujiy taxallusi bilan mashhur bo'lgan, ya'ni hozirgi kunga qadar ilm ahllari tomonidan, ya'ni talaba ilmga qadam qo'ygan talabalar tomonidan ilk o'qilishi tavsiya qilingan kitoblardan biri Imom Zarnujiyning Ta'limul Mutalim kitobi mavjud. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, Imom Zarnujiy mana shu kitobida ham tahsilni, ta'limni aynan chorshanba kuni boshlagan ma'qul ekanini ta'kidlaydilar. Bundan ko'rishimiz mumkinki, o'sha bevosita Burxoniddin Marg'inoniyning shogirdi sifatida u kishi ham shu an'anani saqlab qolganlar. Burxoniddin Marg'inoniyning oilasi Marg'inoniylar sulolasi ilm fan bilan shug'ullangan sulola sifatida ekanini ta'kidladik. Burxoniddin Marg'inoniyning o'sha manbalarda kelgan 4 nafar o'g'li va 1 nafar nevarasi ham Burxoniddin Marg'inoniydan ta'lim olgan. Ular demak, Najmuddin ibn Ali Marg'inoniy, Imoduddin ibn Ali Marg'inoniy, Jaloliddin Muhammad ibn Ali Marg'inoniy kabi o'g'illari Burxoniddin Marg'inoniydan tahsil olganlar. Shuningdek, Abul Fath ibn Abu Bakr ismli nevaralari ham Burxoniddin Marg'inoniydan ta'lim olganlar. Asosiy shogirdlari qatorida farzandlari zikr qilinadi. Umuman olganda Movarounnahrda ustoz shogird an'anasi oilalar davrasida, oila ichida shakllanganini ko'rishimiz mumkin. Masalan, fiqhda mashhur bo'lgan Abu Hafs Kabir Buxoriy, demak, Hafsiylar sulolasi u kishidan davom etgan. Shuningdek, Abu Lays Samarqandiydan Laysiylar sulolasi davom etgan. Xuddi shunday Marg'inoniylar sulolasi ham ajdoddan avlodga o'tish oqibatida, demak, o'sha faqatgina o'sha ilm bilan shug'ullanish asosida, demak, shu an'anani saqlab qolgan. Hattoki Temuriylar davrida Amir Temur va Bobur Mirzo Ulug'bek hukmronlik qilgan davrlarda ham Marg'inoniylar sulolasidan bo'lgan Shayxul Islomlar faoliyat yuritgan u davrlarda. U kishining yana bir shogirdlari Fatovoi Bazzoziy asarining muallifi bo'lgan Shamsul A'imma Kardari hazratlari ham ustozlari haqida juda ko'p iliq fikrlarni bildirganlar. Burxoniddin Marg'inoniyning o'ziga xos xislatlari shu ediki, u kishi shogirdlarining muhabbatiga, qalbiga kirib boradigan zot edilar. U kishini har bir shogirdlari eslaganda qattiqqo'l, jahldor, jiddiy bir inson sifatida emas, halim, qalbga yo'l topguvchi, har qanday talabani dunyo qarashidan kelib chiqib dars va ta'lim beruvchi bir fazilatli ustoz sifatida eslab o'tadilar. Jumladan Kardari hazratlari, u kishining eng yaqin shogirdlaridan biri, o'zlari zamonasida eng mashhur bo'lgan Fatovoi Bazzoziy asarlarini yozish bilan bir qatorda, lekin bir umr Samarqanddagi madrasalarda ustozlari Burxoniddin Marg'inoniyning hidoya asarlaridan dars berib o'tganlar. Mana bu hidoya dars asarlaridan dars berib o'tishlarining o'zi bu Kardariyni qalbiga, ehtiromiga ustozlari Burxoniddin Marg'inoniyning sazovor bo'lganliklari, ularga bo'lgan yuksak ehtiromlari dalolat qiladi. Milodiy 1149-yilda Burxoniddin Marg'inoniy barcha mo'minlar orzusi bo'lgan muqaddas haj safariga boradi. Shu bilan birga pir komil sifatida kitob ul mashoyih, ya'ni shayxlar haqidagi kitob asarini yaratadi va o'zi ta'lim olgan 40 dan ortiq shayx hamda allomalarni sanab o'tadi. Burxoniddin Marg'inoniy dastlabki ilmni o'z diyorida Farg'ona vodiysida olgandan so'ng barcha olimlarga xos bo'lgan ilm yo'lida safar qilish, demak, faoliyatini amalga oshirganlar. U kishi Samarqandga ilm olish maqsadida borganlar. Umuman olganda Burxoniddin Marg'inoniyning ilmiy safarlari haqida gap ketganida, u kishi dastlab ilmni Farg'ona vodiysida, Samarqandda, Buxoroda, shuningdek 1150 yillarda haj safariga otlanganda
Xorazon ve Iroqdagi olimlardan ilim tahsil olganlari manbalarda zikr qilinadi. U kishi Samarqandda Minhojus Shariya Muhammad ibn Muhammad ibn Hasandan umri davomida o'rgangan ilmlarining aksarini shu kishidan ustozdan olganlar. U kishidan Hanafi mazhabining eng yirik asarlari Muhammad ibn Hasan Shayboniyning Jami'u Sagir, Jami'u Kabir, Ziyodot kabi asarlarini aynan shu kishida ta'lim olganlar. So'ng Burxoniddin Marg'inoniyning Samarqanddagi ustozlari qatorida yana bir yurtimizning yetuk allomasi Abu Hafs Umar Nasafiydan ham ilm olganlar. U kishidan usulga oid Usulul Fazdaviy, shuningdek Kutabul Arba'in degan kitoblardan demak ta'lim olganlar. U kishining Buxorodagi demak ta'lim olishlarida ham o'nlab ustozlardan ta'lim olganlar. Buxoroda Sadrush Shahid Hisomiddin Umar ibn Abdulaziz ibn Umar ibn Mozadan ta'lim olganlar. U kishidan fiqh va munozara ilmlariga oid ilmlarni o'rganganlar. Haj safari davomida Burxoniddin Marg'inoniy Xorazon, Iroqdagi ko'plab ustozlardan ta'lim olgan, xususan Abul Hasan ibn Ali Husayn G'aznaviydan hadis ilmi bo'yicha ta'lim olganlar. Umuman olganda Marg'inoniyning haj safari davomidagi ilm olishi asosan hadis ilmlariga oid ilmlarni o'rganganlar. Burxoniddin Marg'inoniy Balxda Qozi Said ibn Yusufdan ham hadis ilmlarini o'rgangan. Shuningdek Burxoniddin Marg'inoniy o'zini ustozlariga bag'ishlangan Kitabul Mashoyikh asarini yozgan bo'lib, bu asarida o'ziga ustozlik qilgan olimlarni sanab o'tadilar va u olimlarning birinchilari qatorida Abu Hafs Umar Nasafiy va uning o'g'lini sanab o'tadilar. Bu asari bizning davrimizgacha yetib kelmagan bo'lsa-da, lekin o'tmishda o'tgan muarrixlar, shu tabaqot janrida ijod qilgan olimlar u kishining mazkur asaridan naql qilib keltiradilar. Shuningdek, Burxoniddin Marg'inoniy haj amallarini bajarishga doir Kitab Al-Manasik Al-Haj asarini ham yozganlar. Bundan tashqari meros ilmiga oid Kitab Fil Faroiz asarini ham Burxoniddin Marg'inoniy asarlarida sanab o'tiladi. Alloma yillar o'tgan sayin fiqhga oid masalalar bilan qiziqib, o'sha davrning ko'zga ko'ringan allomalardan Ilmlar dengizi asarining muallifi Umar ibn Ma'za, Fatvolar va zohir narsalarning foydalari asarining muallifi Zohiriddin ibn Umar al-Qodi al-Buxoriy ibn al-Itobiy va boshqalarning nazariga tushgan. Burxoniddin Marg'iloniyning ustozlarini silsilari ko'p. Tabaqot kitoblarida 20 dan ortiq, 26 ga yaqin ustozlardan dars olganlar. Burxoniddin Marg'iloniy nafaqat fiqh ilmi, balki hadis ilmi, tafsir ilmi va ko'plab mana shu shariat ilmiga aloqador bo'lgan barcha ilmlarni o'rganib chiqqanlar degan va bulardan o'sha eng mashhurlari Najmiddin Umar Nasafiyni tilga olishimiz mumkin. Mashhur ulamo yoki bo'lmasa o'sha Toji shari'a deyiladi, Abu Hafs al-Kabir, Abu Hafs al-Sagir, ikkinchi Abu Hafs, Buxoroni eng Hanafiy fiqhini Markaziy Osiyoga kirib kelishda katta ulkan hissa qo'shgan Muxtasarul Viqoya asarini sohibi bo'lgan Sadrush Shari'a, Toji shari'a nomi bilan mashhur bo'lgan Hisomiddin Sadr shari'a yoki bo'lmasa Burxoniddin Marg'iloniyning ona tomonlaridan bo'lgan bobolari Qozi Umar ibn Zarandaromashi, Muhammad ibn Ismoil Isbijobiy, Nasr ibn Ja'far, Sulaymon Maroloniy kabi katta-katta ulamolarni, o'sha zamonasining eng yetuk ulamolarini bu kishiga ustozlik qilganlari Abdulhay Laknaviyning Javohirul Mo'jiza fi Tabaqotil Hanafiyya nomli asarlarida zikr qilib o'tilgan. Burxoniddin Marg'inoniy fiqhga oid bir qator asarlarni yaratgan. Qotib Chalabi, Abdulhay Laknavi va Hidoyaning ayrim sharhlovchilari Burxoniddin Marg'inoniyning ko'plab asarlar yozib qoldirganini ta'kidlaydilar.
Burhoniddin Marg'inoniyning tabaqot janridagi, ya'ni olimlarning hayoti, ustozlari, shogirdlari, ilmiy asarlariga bag'ishlangan janridagi, demak, asarlarda xususan Hoji Xalifaning Kashfuz Zunun, Abdulhay Laknaviyning asarlari, shuningdek Hidoyaga sharh yozgan o'nlab shorihlar Burhoniddin Marg'inoniyning ondan ortiq asarlari bo'lganini zikr qiladilar. Xususan fiqh ilmiga oid Nashrul Mazhab asari, At-Tajnis wal Mazid asari, shuningdek Bidoyatul Mubtadi, Kifoyatul Muntahi, Hidoya asarlari olimning fiqhga oid eng mashhur asarlari hisoblanadi. Bu kishini 12 ga yaqin asarlarini tabaqot kitoblarida etilgan bo'lsa ham, lekin Burhoniddin Marg'iloniyning shaxsiyatini bütün iqlim, 4 iqlimga tanitgan, bütün dünyaga nomlarini ovoza bo'lishlariga sabab bo'lgan asarlari bu Hidoya asaridir. Burhoniddin Marg'iloniyning mana shu zot shaxsiyatlari va bu kishining nimalari mashhur bo'lib ketishligining eng katta nimasi va o'sha vaqtdagi Sharq Renesansi deb aytiladi. Sharqdagi umuman barcha fanlar, tabiiy va aniq fanlar, gumanitar fanlar barchasi shu taraqqiy etib ketishda Mavaronnahr o'lkalari, xususan Buxoro, Samarqand maktabidagi yetishib chiqqan allomalarni bu dunyo tamadduniga qo'shgan ilmiy hissalarda mana shu Burhoniddin Marg'iloniyning ham hissalari qo'shilib hozirgi kungacha bu kishi yozgan asar nafaqat musulmon o'lkalari balki g'arb o'lkalarida ham katta qiziqish bilan o'rganib kelinayotgani ham bu kitobni qanchalik qiymatga ega ekanligini bildiradi. Bundan tashqari ham Majmuotun Navozil degan asarlari bor. Bizni Abu Rayhon Beruniy nomli qo'lyozmalar institutimiz fondida saqlanadi. Hozirgi kunda bir guruh yosh olimlarimiz tarafidan mana shu asarni qo'lyozmasini hozirgi kunda o'rganib tadqiq qilinmoqda. Undan tashqari Kitobi Tanjiz wal Mazid degan asarlari bor. Kitob Uddatul Manasik degan asarlari ham bor, lekin ayrim asarlari tarix mobaynida bizlargacha yetib kelinmagan. Shu o'rinda allomaning Bidoyat ul Mubtadi, ya'ni boshlovchining boshlang'ich kitobi asari haqida alohida to'xtalib o'tish joizdir. Muallif unda qator masalalarning yechimini bayon etganki, asrlar davomida mohiyatini yo'qotgan emas. Bolaliklari qanday o'tganliklari biror bir tarixiy manbalarda uchramaydi. Lekin o'zlari aytadilarki, men shu talabi ilm vaqtimda Buxoroda o'qib yurgan vaqtimda o'sha davrda islom huquq normalarini o'rganadigan talabi ilmlar va ahli ilmlar Hanafiy mazhabining asoschilaridan bo'lmuş Muhammad Shayboniyxonning Jami'us Sagir nomli asarini o'qishar edi va yodlashib olardi. Lekin u kitob hajm jihatdan juda katta bo'lganligi uchun o'sha vaqtdagi ilm ahlilari uchun bu kitobni o'rganish va yodlab olish anchagina mashaqqat tug'dirar edi. Inshaalloh kelgusida men shu o'qib yetuk olim bo'lsam shu ahli ilmlarni, talibi ilmlarni mana shunday mushkulatini oson qiladigan bir asar yarataman shu mavzuga oid, ya'ni islom huquq normalariga oid deb o'z oldimga maqsad qilib qo'ygan edim. 20 yoshimga kelganda ustozim Isvijob bilan shu bahslasha oladigan darajada yetib borganimdaki ustozim menga shu mustaqil ilm berish va shu islom normalarini mustaqil o'rganish bo'yicha menga ruxsat berdilar, ijoza berdilar. Shundan keyin men hajm jihatdan kichkinaroq, lekin ma'no jihatdan kengroq bo'lgan bir kitob yozishni oldimga maqsad qilib yurdim. Ittifoqo bir ilmiy safarlarimdan bittasi shu Bag'dodga borganimda Qudoriyni muxtasar asari qo'limga tushib qoldi. Islom huquqiga oid yozilgan asarlardan biri. Va buni meni o'zimni tasavvurimda men yozmoqchi bo'lgan asarga o'ta yaqin ekanligi va asar mazmun jihatdan kichkina muxtasar bo'lishiga qaramasdan ma'no jihatdan juda ham ko'p mavzularni o'z ichiga olganligi menga juda ma'qul keldi.
va men bo'lajak asarimga mana shuni bir namuna qilib oldim deb o'zlari xabar beradilar. Va bu kishi ana shu Muxtasar al-Quduriyni Muxtasar asari asosida keyin birinchi bo'lib islom huquqini o'rganuvchilar uchun madrasalarga Bidayatul Mubtadi, ya'ni boshlang'ichlar uchun boshlang'ich qo'llanma degan bir Muxtasar kitobini yozib berdim dedilar. Shundan so'ng do'stlarim mendan iltimos qildiki, bu asaringiz juda ham muxtasar bo'lib ketibdi, juda ham qisqa bir tushunish qiyin bo'lib ketyapti. Bo'lyapti-ku, shunga endi o'zingiz bir sharh yozib bersangiz dedi. Men ularni iltimosiga ko'ra Kifayatul Muntahi degan ana shu Bidayatul Mubtadi nomli asarimga sharh yozdim. Sharhimni 8 tomdan iborat qilib yozdim. Bu kitobni yozib ham bo'lardimki, ko'zimga bu kitobni juda ham cho'zib yuborganim, hajm jihatdan juda katta qilganim va o'quvchiga bu katta kitobni o'qish ko'p vaqtini olganligi sababli malol kelib qolishligi, malol kelgasini orqasidan kitobim o'qilmay qolishidan qo'rqdim. Shundan keyin bundan ko'ra hajm jihatdan kichkinaroq, lekin shuni mazmunini beradigan uchinchi bir kitobni yozishga o'zim oldimga maqsad qildim dedilar va ana shu kitobni yozishga 1164-63 yillar oldimga qo'ygan o'sha maqsad qilgan asarimni yozishga kirdim va unga Hidoya deb nom berdim dedilar va 1177 yilda shu kitobni 13 yil davomida yozib tugatadilar. Bu zot haqlarida ulamolarning gaplari, e'tiroflari qanchalik ekanini bilishingiz uchun marhamat qilib islomiy oliygohlar bir nazar tashlasangiz ko'rasizki, albatta buning ichida Hidoya asarini darslik sifatida o'qitilayotganligini bizga yaqqol bitta bu kishining qanchalik darajada bu mazhabda, bu dinda o'rinlari borligini his qilasiz. Butun hayotini islom huquqshunosligiga bag'ishlagan alloma 1197 yilda Samarqandda vafot etgan. Shomiyning Rat ul Muxtor asarida yozilishicha, ulug' faqih Samarqanddagi 400 ga yaqin Muhammad ismli faqihlar dafn etilgan Muhammadiylar qabristoni Turbatul Muhammadiyin yonida dafn etilgan. Burxoniddin Marg'inoniyning vafot sanasi manbalarda 1197 yil qilib ko'rsatilgan. Olim o'sha Samarqandda asosiy faoliyatini davom ettirib, vafotlari ham Samarqandda bo'lgan. Olimlar bugungi kunda o'sha Imom Burxoniddin Marg'inoniyning qabri Chokardiza qabristoni hududida joylashganini ta'kidlaydilar. Marg'ilon shahridagi Burxoniddin Marg'inoniyning maqbarasi esa u ramziy maqbara hisoblanadi, ya'ni olim tug'ilib o'sgan joy sifatida Marg'ilon shahrida Burxoniddin Marg'inoniyning ramziy maqbarasi qad rostlagan. Umuman Burxoniddin Marg'inoniyning hayoti va faoliyati haqida bir xulosaviy mulohaza qiladigan bo'lsak, bugungi kunda o'sha hukumat tomonidan mana shu olimlarimiz hayotini o'rganishga, asarlarini targ'ib qilishga qaratilayotgan e'tibor ham aynan bizning xalqimiz va yoshlarimizni ma'rifatini oshirishga qaratilgan bir harakatlar hisoblanadi. Alloma Burxoniddin Marg'inoniyning shogirdlaridan biri bo'lmuş Burxonul Islom az-Zarnujiy o'zining Ta'lim ul Muttallim nomli kitobida ustozi haqida bir yuksak e'tirof keltirganki, uning ahamiyati bugungi kunda ham dolzarbligicha qolmoqda. Burxoniddin Marg'inoniyni juda ko'p xislatlari tabaqot manbalarida zikr qilingan. Chunki u kishining odobi, taqvosi, u kishining halol luqma yeganliklari, u kishining ixloslari bu asarni yana ham qimmatini oshirib yuborgan. Chunki bu asarni, Hidoya asarini yozish jarayonida bu insondagi xushxulqlik, go'zal fazilatlar bu asarni ruhiyatiga singish natijasida bu asar keyingi davr allomalari tomonidan juda yuqori baho berganliklarini ko'rish mumkin.
Jumladan u kishini yaqin shogirdlaridan bo'lgan Bahruddin Zarnuji hazratlari Burhoniddin Marg'inoniy ustozimiz bitta ishlari biz uchun bir umrlik namuna bo'ldi. Bir so'zlari, bir bizga bergan nasihatlari biz uchun bir umrlik namuna bo'ldi, nasihat bo'ldi. U kishini aytgan so'zlari shu ediki, men umrim davomida ilmni bir muddat bo'lsa-da, demak uzib qo'ymadim. Bir muddat bo'lsa-da, bardavomlikdan chekinmadim. Ya'ni har bir vaqtda ilm tahsilida bo'ldim, ilm olishda umrimning oxirigacha bardavom bo'ldim. Har bir kunim ilm tahsilisiz o'tmaganligi uchun o'z davrimning zamondoshimning ulamolaridan peshqadamlaridan bo'lib ketdim. Ulamolarda eng oldilardan bo'lishlikka asosiy sabab ilmda bardavom bo'lganligimdir degan so'zlar. Hurmatli teletomoshabinlar, bugun biz buyuk ajdodimiz Hanafiy fiqh rivojiga munosib hissa qo'shgan Burhoniddin Marg'inoniyning ibratli hayot yo'liga nazar soldik va tegishli xulosalar chiqardik. Kelgusi ko'rsatuvimizda esa allomaning islom qonunshunosligida eng muhim manba sanalgan mashhur Al-Hidoya asari haqida so'z yuritamiz.